Assalomu alaykum. Men ismim Boburbek Berganov, SMM kursi o'qituvchisiman. Bugun SMM 927 guruh bilan birgalikda Facebook platformasida Ads Manager bo'limi orqali target yoqish darsini o'tayotirmiz. Yangilar jarayonini birgalikda kuzatamiz. Assalomu alaykum. Men ismim Ahmed Vahmet, SMM kursida o'qiyman. Hozir o'zimda Ads Managerda viza karta to'lashni ko'rib chiqib, o'qituvchim agaradan bo'lsa, o'qituvchimiz ismi familiyasi Boburbek Berganov, darslarni yaxshi o'tadi, zo'r tushuntiradi. Guruhdoshlar bilan zo'r axil inob. Bugungi mavzuimiz Ads Manager orqali target yoqish. Bugungi mavzuimizda uncha qiyin emas ekan. Dars jarayonlari yaxshi, ba'zim yaxshi tushuntiradi mavzularni. Mavzularda qiyinchiliklar bo'lib turadi. Ayniqsa Telegram bot yasash qiyinchilik bo'ldi, keyin Facebook bilan Instagram ulashda qiyinchilik bo'ldi.